Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz, hurmatli hozir kishilar, umid etaman, hammalaringiz sog' va omon bo'lsanglar. Bugun bizlar bir fohisha tamsili omoda qildik. Umidki, ko'rib xursand bo'lsanglar. Ijozalaringiz bilan fohisha tamsilini ijro qilamiz. Ijoza. Ikki, uch. Ur, ur, qochmasin, qoch, qoch, ur, ur. Ur, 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 bo'taningni ur, qizil bo'taningni ur. Ur, ha, mani urib ketdi, qizil bo'tali. Mani ko'tarmading. Urib ketdi mani. Amsa? Kela, PUBG o'ynaymiz. Aynaqa man PUBG o'ynamayman, dars o'qiyman. Ha, man kitobimni nima uchun oldingiz qo'limdan? Bacham, dars o'qiysanmi? Dars o'qiganing nima foydasi bor? Dars o'qiyapman, injener, ma'lum, doktor bo'lmoqchiman, inshaalloh. Ha, ko'p o'qima, dars ko'p o'qisang kallangni xarob qiladi. Dars o'qiydi, nima bo'lyapti? Menga qara, man dars o'qimayman, hamisha kallam orom. Oyandada peshrab ketaman, doktor, injener, hammasini puliga sotib olaman. Biroz bu vaqtda bo'lmasa gaplashamiz. Biroz ko'tar kitobni meni. O'yindan so'ra. Fotiha tamsili unda jonli. Avval Anvar davoxonadan oling, 3 kunda yaxshi bo'lib ketasiz, istifoda qilsangiz. Hey, o'zinglarni Sayfulloh. Doktor sahib, ijozami? Keling. Voy, so'ysa doktor bo'ldingmi? Aka, siz kim? Ama to'la to'lamading amsinpi. O, Atoll aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum. Xayrmisiz, joningiz? Yaxshimisiz, orommisiz? Siz? Joni? Orommisiz, yaxshimisiz, baxayrmisiz? Shukur, baxayr bo'ling. Orommisiz? Shukr, alhamdulillah. Xush keldingiz. Siz doktor bo'lasiz, qanday bo'lib doktor bo'ldingiz? Ha, shukr, alhamdulillah, doktor bo'ldik. Shabila dars o'qidik, ilm o'rgandik, ko'shish qildik, zahmat etdik. Mana biroz vatanimizga, mardimizga xizmat etgan chiqdik. Xush keldingiz, shunaqa sizlarni barcha xizmat etib bilaman. Yaxshi gap, Suvajon, rahmat. Suvajon, ertadan beri boshim og'riy qilib kecha uxlayapman. Bilmayman, menga nimasi bo'libdi. Qo'lingizni bering, hamma bir ko'rayman. Har bitta kontrol qiladi. Qabul qilasiz deyman. Havo kamligi. Mana shu yerda Atollaxon ko'zim aka, siz meni ta'mirlab kelib qolibsiz ya. So'yiljon, man bilmayman, menga nimasi bo'libdi. Ko'zim zaif bo'lgan. Shuning uchun ko'zoynak taqaman, ko'zoynak kiyaman. Ko'zim uzog'ini ko'rmaydi. Zaif bo'libdi ko'zim. Nima uchun shunday bo'lgan? Telefon ko'p istifoda qilasizmi yo televizorga ko'p qaraysizmi? Telefonga istifoda qilaman, o'zingiz man PUBG o'ynayman, o'zingiz bilmaysiz. O, shabilagi xislat mayda bachalizdagi xislatingiz hamzon bor ekanda. Mayda tashlab bilangiz yo'g'amiz. Hamzon o'ynaysiz? Hamda ko'rgularingiz ham kam qolibdi hay. Astag'firullah degan nima narsa deysiz? Yo, bunda PUBG ko'p o'ynasangiz, telefon ko'p istifoda qilsangiz, xudo xohlasa ko'zga ko'p zarar keladi, qo'ying bularni. Bu ishlarni telefonga kamroq istifoda qiling, ishingizni ham bilasiz istifoda qiling. Men sizga davo bitib beraman, davo oling. Davoxonadan bora oling, davo bitib beraman, yaxshi bo'lib ketasiz inshaalloh. Xo'sh, inshaalloh yaxshiroq bo'larmi? Yaxshi bo'lib Rahmat, ketasiz. So'yiljon. Rahmat. Xo'sh. Sog' bo'ling. Nima bityapman ya? Bu xatni yozsam o'qib beraman, bitolmayman. Davoxona nerdan topsam? Nerda ekan bu davoxona? Ha, mana shu yerda bir davoxona kisvatmi shuni? Aka, davo bering. Qaysi hayvonga, aka? Hayvonga emas, aka, o'zim ya. Aka, bu davoxona hayvonot. Davoxona hayvonotmi, aka, bu? Navoiy ekan. Erkin Navoiy qaramadingizmi? Davoxona hayvonot fikrlar bitilgan. Xat o'qimani bilmaysiz o'zidan. Yo'q, akajon, men xatni o'qolmayman. Siz shu juvonlikka qarang, shu yigitlikka qarang, man sizga o'rdan kerak qilaysiz. Doktor o'ylab kerakman. Ya'ni bozor ishim bor, aka, ishim bo'lmasa bolam ko'rib qilaydim, aka, boringdan davoxonada bor, davoingizni oling, aka. Rahmat, akajon, kechirasiz. Badar bo'ldim, ey. Davoxona nerdan topsam ekan? Nerda ekan bu davoxona? Ha, atmi? Mana shu yerda bir davo bor ekan, atmi shu yerda. Aka, davo bering. Aka, neresi? Bir jonimsizlar, aka, davo kerak, kasal bo'ldim. Kelincha qaramadim davoga Shikartabandi Muhammad Idris bitalan qo'l silayan, oyoq silayan o'qishadi ekan. Siz maktab o'qimanmidingiz? Akajon, maktab o'qidim, 2 yil o'qib maktabni tashlab qo'shildim. O'qigan ko'p yaxshi bo'ladi, lekin fikr qilaman javoningizda g'urur qilib zot qilib maktab o'qimaysiz. Men borib davo topa oling. Davoxonadan bor akajon. Kechirasiz akajon. Rahmat. Shapala so'rni uraydim, so'kaydim, dars o'qimadi. Darsi nima foydasi bo'ldi? Ana endi bildim darsni qadrini. PUBG o'ynatchi bo'ldim, o'zim o'ynaydim, unga o'ynatchi bo'ldim. Endi darbadarlikni ko'r. Hamma yonda mardim, yonda sharmanda. Xatni yozan, o'qolmay yozan o'zi. Shapalaq dars o'qimasam, ilm o'rganolmasam, unda darbadar bo'lmaydi. Shapalaq o'qimasam bo'lar ekan. Doktor soy, ertadan beri davoxonani axtarib topolmadim. Yuring birga boring, man topishaylik o'sha davoxonani. Shu davoxonani borib topolmadingizmi Tavlaxon? Yo'q, topolmadim. Ho, mana biroz bildingizmi ilmni qadrini, darsni qadrini? Shapala siz mani urydingiz, so'kdingiz, dars o'qimadi-yu. Siz aytdingizki, menga pulim narx qilaman, mana narsa doktorni, ma'lumni, injenerni pulim bilan sota olaman dedingiz. Mana biroz bildingizmi, pul hamma narsani hal qilmaydi. Keling, man bozam siz ham ko'rlashaman, shu davoxonani topib oling. Maniki marizim ko'p, qo'lim tegmaydi, dastiyorim bor, sizga topib berar shu davoxonani. Shu davoxonani topib keling mana shu akamga. Rahmat So'ljon. Uka, sen maktab o'qiymisan? Avo aka. Necha yil o'qiding? 4 yil o'qidim. Xatni o'zing o'qimasan? Avo. Mayli bacham, xatni o'qisam biz o'qolmaymiz. Ha, uka, menga davoxonani topib ber. Aka, mana shu davom bering. Xo'sh. Mana aka davolanib, davolab oling aka, yaxshi bo'lib ketasiz inshaalloh. Rahmat akajon. Rahmat, hammalaringizni Rahmat davochilaringizdan. Tashakkur. Ey do'stlar, Gap yo'q Ismoil doktor. Kambut bormi yog'i? Buni nimaga keling ey? Bundoq. Sen kız bunca mazza yurursan, Bulbulimsan, nazi gulimsan, Bog'lardagi sara gullarning sarasisan, toza gulimsan. Sen kız bunca mazza yurursan, Bulbulimsan, nazi gulimsan, Konlaring, nayzalaring ko'p, yaproqlari toza gulimsan. Bal tomar lablaringdan yanar edim men, xumor edim men. Bir ko'rdim oq yuzlari anar dedim men, labini yanar edim.